Assalomu alaykum azizlar, siz Tezkor xabarlar kanalidasiz. Uning qilayotgan ishi tabiat talablariga umuman to'g'ri kelmaydi. Hasan Tabib aslida kim? O'zbekistonliklarga va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga Hasan Tabib nomi orqali tanilgan Andijonlik Hasanboy Ismoilov bilan Daryo muxbiri Mirolim Isajonov suhbat uyushtirdi. So'nggi paytlarda Hasan Tabib nomi ijtimoiy tarmoqlarda, xususan YouTube hamda Facebookda tez-tez takrorlanib, qizg'in muhokamalar markaziga aylanmoqda. Sharxonlik tabib sifatida nafaqat O'zbekiston, balki qo'shni davlatlarda ham dong'i ketgan bu insonning faoliyatini yo'qlaganlardan ko'ra qorovulchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Xo'sh, Hasan Tabib aslida kim? Uchundan ham tabibmi? Agar tabib bo'lsa, faoliyati qachondan boshlangan? U nima uchun huzurga kelgan bemorlarga faqatgina 3 mahsulot: asal, xandon, pista va nohotni iste'mol qilishni tavsiya qiladi. Uning ijtimoiy tarmoqlardagi shaxsiy sahifalarini kimlar yuritadi? Blogerlar va internet foydalanuvchilarining tanqidlarga munosabati qanday? Shu va boshqa savollarga javob olish maqsadida Shahrixon tumanining Navroz mahallasida istiqomat qiluvchi Hasan Tabib bilan suhbatlanish uchun uning huzuriga otlandik. Tabib sifatidagi faoliyatingizni qachondan boshlagansiz? Dadam kosib bo'lgan. Oilada 6 o'g'ilning 5-sisiman. Men ham asl kosibman. Oldinlari shu hunar bilan shug'ullanganman. Tabiblik faoliyatimga esa 30 yil bo'lib qoldi. Odamlar kelib murojaat qiladi. Ularning holatini ko'rib esa yo'q deya olmayman. YouTube'da video hosting shaxsiy kanalingiz borligiga ko'zimiz tushdi. Uni o'zingiz yuritasizmi? To'g'risini aytsam, internetga unchalik tushunmayman. YouTube bilan bog'liq ishlarni Sardorbek ismli ukamiz yuritadi. Aslida bu yigit 4 yil davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida davolanib, 2 marta miya operatsiyasini boshdan o'tkazgan. Tutqonoq kasalligiga davo topolmagan va uning shifokorlari bu kasallikning shifosi mavjud emasligi, umrining oxiriga qadar dori ichib yurishdan boshqa iloji yo'qligini ta'kidlashgan. Sardorbek ham Shahrixonlik. U 2015 yil oldimga keldi va uning kasalligiga tashxis qo'ydik. 3-4 oy ichida esa u sog'lom bo'lib ketdi. Shundan so'ng Sardorbek aka, yer yuzida menga o'xshash shifo topolmay yurgan bemorlar juda ko'p. YouTube'ga siz va faoliyatingiz haqida videolar joylab tursam qarshilik qilmaysizmi? Dedi. Unga rad javobini berdim. Negaki tabiblik menga ortiqcha yuk. Kuniga 20 soat ishlayman. Tinim yo'q, ishonsangiz. Ertalab va tushlikdan keyin qabulimga kelganlar bilan shug'ullansam, boshqa vaqtda og'ir kasallarning yoniga olib ketishadi. Oradan bir necha oy o'tgach, Sardorbek yana o'sha mavzuda gap boshladi. Siz o'zingizni o'ylaydigan odam ekansiz. Menga o'xshagan kasallar oldingizga kelib shifo topsa yomonmi? Deya oxiri meni bir amallab ko'ndirdi. 4 yildirki YouTube'dagi videolarimni Sardorbek joylab turadi. Oldingizga shifo topish umidida kelgan insonlarning kasalligi turlicha bo'lsa-da, nima sababdan ularning barchasiga aynan asal, xandon pista va nohot yeyishni tavsiya etasiz? Qur'oni Karimning 5 joyida asalning shifoligi zikr etilgan. Shu sabab Yosin surasini o'qiymiz. Asal va uning shifosi to'g'risida juda ko'p bor izlanishlar olib borganman. O'zimga tegishli qo'llanma sifatidagi ming dard muolajasidan bugun dunyoning ko'plab mamlakatlarida foydalanilishyapti. Xandon pista asab tizimini yumshatib beradi, asal esa yuvadi. Pistani bemorning yoshi va asab sistemasiga qarab tavsiya qilaman. Eng ko'pi bilan 11 dona pista yeyishni tavsiya etaman. Nohot organizmni cho'tkasi hisoblanadi. Ko'pchilik nohot yeylik deya tanlov qilmaydi. Aslida esa nohot organizmga go'shtdan ko'ra foydasi ko'proq. Bu 3 mahsulot foydasini chuqur o'rganganim bois tavsiya qilaman. Miya bu mahsulotlar quvvatini jamlab, keyin organizmga tashlaydi va ta'sir ko'rsatadi. O'zbekiston Xalq tabiat akademiyasining faoliyatingizga munosabati qanday? 3-4 yil oldin Rossiya Federatsiyasiga borganimda miya saratoniga chalingan bir chaqaloqqa tashxis qo'yganman va buni ko'rgan soha xodimlari meni tabiat bo'yicha ishga taklif etishdi, ammo bunga rozi bo'lmadim. O'sha yil yurtimizga qaytgach, huquq tartibot organi xodimlariga uchradim. Tuman ichki ishlar boshqarmasi, tuman prokuraturasi va tuman soliq bo'limidagilar bilan gaplashdim. Hamda o'sha yildan boshlab yillik deklaratsiya to'ldirib kelyapman. Qur'on o'qib davolash faoliyatim noqonuniy emas. Yaqinda prezidentimiz xalq tabiatini rivojlantirish bo'yicha imzolagan qarorini eshitib quvonib ketdim. O'zbekiston Xalq tabiat akademiyasiga litsenziya olish uchun kerakli hujjatlarni topshirganman. Endi ularning javobini kutyapman. Ayrim blogerlarning siz va faoliyatingiz haqidagi materiallar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilar orasida qizg'in muhokamalarni yuzaga keltiryapti. Tanqidiy izohlar g'ashingizni keltirmayaptimi? Bundan bexabarman va ularning fikri men uchun qiziq emas.
Oldimga faqat Shuhrat va Anvar aka ismli blogger kelgan xolos. Shuhrat hatto onamni oldingizga olib kelaman degandi. Keyin menga nisbatan bildirgan salbiy fikrlardan hayron bo'ldim. Qolgan blogerlarning barcha fikrlari yolg'on va tuhmat. Ularning hech biri yonimga kelmagan. Aytishlaricha taniqli san'at sohasi vakillari ham sizga murojaat qilib turishar ekan. Bu bor gap, ammo ular qaysi qo'shiqchi yoki aktyorlar ekanligini ayta olmayman. Yaqinda bir aktyor og'ir holatda mashinada keldi va muolajalarga to'g'ri amal qilgani uchun qisqa fursatda oyoqqa turib ketdi. Hasan tabib bilan kechgan suhbatimizdan ochig'i ko'nglim to'lmadi. 1 soat 13 daqiqa davom etgan muloqotimiz mobaynida u ba'zi savollarimga mujmal javob berdi. Hatto uning ayrim javoblaridan kulishni ham, kuyishni ham bilmaysan kishi. Shundan so'ng Shahrixon tumani Davlat soliq inspeksiyasiga murojaat qildim. Mazkur tashkilotdan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Hasan domla haqiqatan 2016 yildan beri soliq to'lovchi sifatida faoliyat ko'rsatib keladi. U jismoniy shaxs sifatida 2016-2017 yil jam yillik daromad to'g'risida deklaratsiya topshirgan hamda o'rganish kunigacha 16 million 450 ming so'm daromad solig'i to'lagan. Davolash usullari tabiat talabiga zid. Men avvallari bu inson davolash usullariga qiziqmasdim. Yaqinda xodimlarim uning hammaga bir xil tashxis qo'yib, davolayotganini videoga olib kelishdi. Uni o'zi bilan ko'rishganda ham bu yo'l bilan kasal davolab bo'lmasligini aytib, kerakli maslahatlarni berdim. Kelgusida bizning tashkilotga a'zo bo'lishi va uning tartiblarini tushuntirdim. O'zi yaxshi, aqlli odamga o'xshadi, ammo qilayotgan ishi tabiat talablariga umuman to'g'ri kelmaydi. U shu paytgacha kimlarni qaysi kasalliklardan xalos etgani to'g'risida bizda aniq ma'lumotlar yo'q. Hasanboy, agar biz aytgan hujjatlarni to'liq tayyorlab kelsa, uning faoliyatini chuqur o'rganib, so'ng biror aniq javob aytishimiz mumkin. Ibrohimjon Asqarov, O'zbekiston tabiat akademiyasi raisi. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Agarda video rolikimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.